Siz Zamin Axboro dasturi bilan tanishyapsiz. Jizzax viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasi tashabbusi bilan Jizzax viloyatida faoliyat olib borayotgan oilaviy va davlat xususiy sherikchilik asosidagi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari pedagoglarining malakasini oshirish maqsadida seminar treninglar tashkil etilmoqda. Navbatdagi lavhada shu haqda so'z yuritiladi. Ertamiz egalarining ta'lim tarbiya olishi uchun yaratilayotgan imkoniyatlar hukumatimiz e'tiborida. Bunda o'qituvchi va tarbiyachilarning zimmasiga ulkan mas'uliyat yuklanadi. Yosh avlodga sifatli ta'lim tarbiya berish va ularni keng dunyo qarashli etib tarbiyalash esa endilikda zamon talablariga mos bo'lishini, ta'lim jarayoniga interaktiv usullarni qo'llay olish mahoratini talab etadi. Hozirgi kunda mana shu oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ta'lim berish sifatini tubdan oshirish maqsadida oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotidagi tarbiyachilarning kasbiy kompetensiyalarini oshirish maqsadida viloyatimizdagi 4 ta pedagogika kollejlarida seminarlar tashkil qilinmoqda. Ushbu seminarlarni tashkil qilishdan maqsad, aynan pedagogika kollejlarida tashkil qilishdan maqsad, pedagogika kollejlardagi o'qituvchilar hamda bizni tizimdagi maktabgacha ta'lim tizimidagi UNICEF trenerlari bilan hamkorlikda mana shu oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlaridagi pedagoglarni kasbiy kompetensiyasini rivojlantirish maqsadida tashkil bo'lyapti ushbu seminarimiz. O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirining 2021 yil 18-maydagi Maktabgacha ta'lim tashkilotlari pedagoglarining kasbiy kompetensiyasini rivojlantirishga yo'naltirilgan kaskad usulida seminar treninglar tashkil etish to'g'risidagi 88 sonli buyrug'i ijrosini ta'minlash maqsadida Paxtakor tuman pedagogika kollejida UNICEF trenerlari hamda pedagogika kolleji o'qituvchilari tomonidan tashkil etilgan seminar trening ham aynan shu mavzuda ekanligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Seminar davomida oilaviy va davlat xususiy sherikchilik asosidagi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyachilari hamda talaba yoshlar uchun turli mavzularda tushunchalar berilib, olingan ma'lumotlarni amaliyot bilan uyg'unlashtirish maqsadida guruhlarda turli o'yinlar yig'ilganlar e'tiborga havola qilindi. Seminarlarimiz mana shu umuman oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ish hujjatlari bilan ishlash, ularda ta'lim tarbiya jarayonini sifatli tashkil etish oid mavzulardan iborat bo'lmoqda. Seminar trening yakunida Jizzax viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasi tomonidan Paxtakor tuman maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli 4-son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining 1 yillik majburiy bepul tayyorlov guruhlari tarbiyalanuvchilari uchun sovg'alar, shuningdek Paxtakor tuman pedagogika kolleji axborot resurs markazi uchun 500 dona badiiy adabiyotlar sovg'a qilindi. Kelgusida pedagoglarning kasbiy kompetensiyalarini oshirish maqsadida viloyatdagi mavjud 4 ta pedagogika kollejlari qoshida mahorat maktabi tashkil qilish rejalashtirilgan.